Differensial avtomat, ya'ni diff avtomatlarimiz o'zi nima? Diff avtomat deb o'zida avtomat o'chirgich va uzuv qurilmalarini birlashtirilgan nima edi? Mujassam qilgan qurilmaga aytiladi. Ya'ni ushbu qurilmamiz ortiqcha yuklama, qisqa tutashuv toki, yong'indan himoya va insonni tok urishdan himoya qilish tizimlarini o'z ichiga birlashtirgan. Aynan bu differensial avtomatimiz bu elektromexanik differensial avtomat hisoblanadi. Nimagaki, bunda uzuv qismi va avtomat qismi alohida ko'rinishga ega. Agar bularda faza bo'lmasa, 0 dan utechka bo'ladigan bo'lsa ham, bular ishlab beraveradi. Aynan unchani ko'rib turib utechkani tashiydi. Bu asosiy farqi elektronli difflardan. Va yana bitta juda qulay bo'lgan farqi, bu yerda agar sizda avtomatis korotkidan yoki birguzdan tashiydigan bo'lsa, avtomatni o'zi o'chadi. Uzuv qismi bilan agar utechka bo'ladigan bo'lsa, bu ikkalasi bittada o'chish imkoniyati bor. Ana o'shandan siz aynan utechkani tashadi, korotka zamykaniya yoki birguzdan tashadi, siz uni aniq bilishingiz imkoniyati bor. Shu joyga eslatma. Uzuv va differensial avtomatlarni oyda bir marta ushbu test knopkasi orqali uni tekshirib ko'rish tavsiya etiladi. Chint mahsulotlari bilan o'zingizni va mulkingizni ishonchli himoyalang.